Alaykum Восход mototsikl ishqiboz akalar, mana bitta Восход mototsikl zo'ri chiqib qoldi. Mana o'sha mototsiklni sotyapmiz. Mana sekin video qilib beramiz, sekin ko'rib boraverasiz. Mana Восходmisan, Восход aka. Mana bir akamiz shot noldan yiqqan ekan o'zi, yangi. Shu mototsiklni biz oldik, Восход mototsikl. Sotyapmiz aka mana. Hamma yo'g'i yaxshi ekan aka. Yurishlari yaxshi, o'zimiz haydab ko'rdik. To'rala skori bor aka. Motorlari g'ing'illab ishlayapti. Hozir kuzatib borsangiz, yurgizib video qilib beraman. Bir ko'rasiz, поворот, свет, дальний, ближний, холостой ход, подфарникgacha ishlar ekan. Mana bu mana oldi baloni aka, Xitoy bo'lsa ham yangi aka mana. Mana Восход holati. Mana motorlari. Endi motorlari ham cho'ta buni shu birinchi remont bo'lsa kerak aka, benzin расход qilmayapti. Hamma yo'g'i joyida mana oxirgi выпуска Восход 3M. Mana arqa baloni mana yangi aka. Mana gulishitillari ham aka yaxshi, hamma yo'g'i yaxshi holatda, ideal holatda turibdi. Mototsikl aka, Восход mototsikl ideal mana. Hozir yurgizib beraman, bir eshitib ko'rasiz aka. Bismillahirrohmanirrohim. Mana dvigatel stop ishlaydi. Mana. Gaz berib ko'raman aka, quloq solib ko'ring, hali motor sovuq aka. Mana поворот lari. Поворот i. Hattoki mana bu подфарник ga cho'r yonadi, faqat splometr ishlamaydi, trosi yo'q. Mana oldi faralari aka, LED. Mana дальний ближний lar ishlaydi aka. Mana свет lari hamma yo'g'i ishlaydi aka, поворот lari. Mana bu tormoz etsangiz, mana свет lari ham yonadi. Tormoz esa свет lari ham yonadi. Mana shu Восход mototsikl ideal holatda turibdi. Hech qanaqa расход i yo'q aka. Benzin solib haydab ko'raverasiz. Восход mototsikl oldini ko'tarib tashlayapti aka. Восход mototsikl olasiz, agar yoqmasa сразу qaytarasiz, shunaqasiga ham kelishaveramiz. Mototsiklga javob aka, 100% javob. Любой odamga yoqadi. Ishlashini qarang. Mototsikl yaxshi. Endi bu mototsikl aka Farg'onada turibdi. Agar uzoqroq olib kelsangiz, доставка ham qilamiz. Endi buni narxi akajon, undan yaxshi mototsikllar bizlarga ham kam uchrayapti. Bu mototsiklimiz narxi 3 million so'm. Agar yoqsa aka, ekranga telefon nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqishingiz mumkin akajon. 3 million so'm narxi aka. Sotilyapti. Восход 3.